e'tibor qaratamiz, yo'g'on ichak haqida gaplashamiz. Yo'g'on ichak lotin tilida intestinum crassum deb nomlanib, uni 6 qismi tafovut qilinadi. Birinchi qismi secum, ya'ni ko'r ichak. Ikkinchisi ko'tariluvchi chambar ichak, ya'ni colon ascendens. Ko'ndalang chambar ichak 3-chi qismi colon transversum. Tushuvchi chambar ichak 4-chi qismi colon descendens, sigmasinal ichak colon sigmoideum va to'g'ri ichak rectuslardan tashkil topgan bo'ladi. Xo'p, yo'g'on ichakda devori hazm sistemasidagi boshqa devorlardan farqli ravishda 5 qavat deb aytamiz. Xo'p, eng ichkarida joylashgan qavati shilliq qavat. Xo'p, shilliq qavatda o'zini maxsus mushak tolalari joylashgan bo'ladi, avtoxton mushak tolalari. Demak, burmalar, o'sha bezlarda ochilish yo'llari, bezlar joylashgan bo'ladi. Keyin shilliq qavati ostida shilliq osti qavati bor. Shilliq osti qavati shu burmalarni hosil qilib beradi. Yana bitta narsa, shilliq qavatida, demak, birga-birga to'da-to'da bo'lib joylashgan limfani tutamlarni ko'rishimiz mumkin. Limfa tugunlarini bir joyda to'da-to'da bo'lib joylashganini ko'rishimiz mumkin. Follikuli limfatik agregati, ya'ni bir-biriga qo'shilib alohida bo'lib joylashgan. Xo'p, 3-chi qavatimiz muskul qavati. Muskul qavati tunika mukoz, muscularis, u 2 qavatdan tashkil topgan bo'ladi, tashqi bo'ylama va ichki sirkular. Undan keyin, xo'p, eng oxirida seroz qavat bor. Seroz qavat demak, hammasini bir xil o'ramaydi. Demak, qorin parda bilan o'ralishiga qarab, ularda farq bo'ladi 6 qismda. Ko'richak va uning chuvalchang smavsumtasi intraperitoneal o'ransa, xo'p, keyin ko'ndalang chambar ichak intraperitoneal o'raladi va sigmasmon ichak intraperitoneal. Yuqoriga ko'tariluvchi va pastga tushuvchi chambar ichaklar mezoperitoneal o'ralgan. Ya'ni qorin parda oldidan, ikki yon tomondan o'ralgan bo'lsa, orqa tomondan biriktiruvchi to'qima qoplab turgan bo'ladi. Shunisi bilan farqlar. Xo'p, qorin parda bor joyda muskul qavat bilan qorin pardani orasida tela subsiroza, ya'ni siroz osti qavati bo'ladi. Siroz osti qavati qorin pardani mushak qavatdan ajratib turadi, yupqa qatlam hisoblanadi. Endi buni har birta qismlarini o'zaro ko'rib chiqadigan bo'lsak, xo'p, birinchisi ko'r ichak. Ko'r ichakda yonidagi qismlar bilan aloqada 2 ostium bor. Birinchisi iliosikal, ostium iliosikalis, ya'ni yonbosh ichakning kelib tugashi va ko'r ichakning boshlanish qismida, demak, axlat massasining o'tuvchi qismi hisoblanadi. Ikkinchisi, demak, ko'r ichakda o'zining chuvalchang isman o'simtasi bor, appendix vermiformis, u ichi bo'sh holda joylashgan bo'ladi. Demak, o'sha ichi bo'sh holdani teshigi joylashgan bo'ladi o'zini. Ostium appendix vermiformislar. Demak, keyingi qismimiz ko'tariluvchi chambar ichak. Ko'tariluvchi chambar ichak ko'ndalang chambar ichakka o'tayotgan paytda flexura colica dextra ni hosil qiladi. Xo'p, ko'ndalang chambar ichak tushuvchi chambar ichakka o'tayotgan paytda flexura colica sinistralarni hosil qilib joylashadi. Endi ichaklarda, yo'g'on ichakda tasmalar joylashgan, 3 xil tasmasi bor yo'g'on ichakda. Xo'p, ko'r ichakda ko'r ichakdan boshlanib ko'ndalang yuqoriga ko'tariluvchi chambar ichakning oldingi yuzasi, ko'ndalang chambar ichakning pastki yuzasi va tushuvchi va sigmasmon ichaklarni oldingi yuzasi bo'yilab erkin tasma joylashgan bo'ladi, tenia liberi. Xo'p, ikkinchisi ko'ndalang chambar ichakning tutqich tasmasi, tenia mesocolica, tutqich bor joyda joylashgan bo'ladi. Keyingisi esa tenia omentalis, ya'ni ko'ndalang chambar ichakning katta charmi boshlanish sohasiga to'g'ri keladi bu.